بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا بار وكامز أكمل قارئ تنشتريان ده ozroq mubolag'a qildilar. Aslida huzuringizda bir talabi ilm o'tiribdi deb qabul qilgaysiz. So'zimning avvalida bu joyda mana bunday holatda go'zal bir chiroyli oromda, halovatda xatmi Qur'on qilishli baxtiga Alloh taolo muvaffaq ayladi. Ana shunday tashkil qilganlar va siz ana shu orom tinchligini saqlab, astoydil muhabbat bilan tinglagan jamoatga o'zimizni minnatdorchiligimizni, tashakkurimizni izhor qilamiz. Bunday holatlarni boshqa joylarda kuzatish juda kam. G'alag'ovullar, har xil holatlar insonlarga ibodatda halovatini oladigan, halovatini yo'qotadigan, xushuni yo'qotishga sabab bo'ladigan holatlarni ko'p uchratamiz. Lekin bunday fayzli holatni juda kam guvohi bo'lamiz. Alloh taolo bu muborak kechada qilingan xatmi Qur'onni dargohida qabul aylasin. Sahobiylardan Amr ibn Az radiyallahu anhu dediler: Man khatamal Qur'ana naharan sallat alayhi al-malaikatu hatta yumsiya. Wa man khatamahu laylan sallat alayhi al-malaikatu hatta yusbiha. Bu sahabi aytadılar: Kim Qur'onni kunduzi xatm qilsa, kechgacha malaikalar unga salavat aytadi dediler. Kim Qur'oni Karimni kechkilikda xatm qilsa, unga salovatlar to unga maloikalar to tong otguncha salovat aytadilar dedilar. Mana bunday ulug' maqomda turibmiz. Hozir ana shu salovat maloikalar salovat aytib turgan holat. Maloikalarning salovati nima? Maloikalarning salovati istig'for. Biz bandalarning haqqiga ular istig'for aytadilar. Istig'for nima? Istig'for talabul mag'fira. Gunohini mag'firat qilishini so'rash. Mehribon Parvardigor inson zotini shunday ulug' qilib yaratganki, hatto bir lahza ham gunoh qilmaydigan farishtalarni insonning xizmatiga qo'ydi. Farishtalar insonning xizmatida qoyil. Inson gunoh qilib qo'ysa, farishtalar Alloh taolodan yolvorib so'rar ekan: "Ey Parvardigor, bu banda gunoh qilib qo'ydi, uning gunohini kechirgin" deb. Mana bu holatni har bir inson doim eslab yurish kerak. O'zi o'zligini unutib gunoh qilib qo'yibdi-ku, u insonning haqqiga, gunohiga mag'firatni maloikalar, farishtalar so'rab turgan bo'lsa. Alloh taolo bizlarning insoniyatni ana shunday aziz va mukarram qilgan. Men bu o'rinda boshqa bir suhbatni qilmoqchi edim. Niyatim boshqa bir mavzuga ketdi. U ham bo'lsa bugungi kundagi eng dolzarb masalalardan biri islomiyatni anglash. Islom o'zi nima? Musulmonchilik o'zi nima? Uni to'g'ri tushunish. Bugun dunyoni ahvolini ko'rib turibmiz. Ba'zi bir joyda musulmonlarni islomning nomidan, biz musulmonmiz deb islom nomidan qilayotgan ishlarni ham ko'rib mushohada qilib turibmiz. Aslida islom nima? Islom kelganiga salkam 1,5 ming yil bo'ldi. Islom kelgan paytda insoniyat hayotni hamma sohasida izidan chiqib ketgan bir achinarli holatda bo'lgan. Ijtimoiy hayotda bo'ladimi? Axloq masalalarida bo'ladimi?
e'tiqod masalalarida bo'ladimi? Hamma masalada inson o'zligini unutgan bir holat bo'lgan. Din-i islom kelib insonni hayotini izga soldi. Insonni kimligini anglatdi. Insonni u loyiq bo'lgan maqomga ko'tardi. Insonni qadru qiymatini tiklab qo'ydi. Islomning xizmati shu. Islom qanday din? Islom bu ilm dini. Islom kelgan paytda yer yuzini jaholat egallab bo'lgan bir davr edi. Islom kelib savodsizlikka qarshi kurashdi. Ilmga targ'ib qildi. Talabul ilmi fariydatun ala kulli muslim. Payg'ambarimiz alayhissalom bu muborak so'zlarda ilm talab qilishni musulmonlarga farz darajasiga ko'tardilar. Farz degani qilmagan odam gunohkor bo'ladi degan. Ilm o'qimagan odam gunohkor bo'ladi degan. Ilm dinimizda ana shunday darajaga ko'tarilgan. Islomiy hikmatlarda keladi: "Al-ilmu izzud dunyo va sharaful oxira." Ilm dunyoning izzati va oxiratning sharafidir. Dunyo uchun ham ilm kerak, oxirat uchun ham ilm kerak. Dunyo ishlarimiz taraqqiy topadi nima bilan? Ilm bilan. Taraqqiyotning eng katta dushmani bu jaholat, ilmsizlik. Uxroviy ishlarimiz ham taraqqiy topadi ilm bilan. Olimlarga oxiratda ham darajalar, maqomlar ulug' bo'ladi. Al-ulamo varasatul anbiya. Payg'ambarimiz alayhissalom olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir dedi. Ilm egalariga ana shunday daraja berildi. Qur'oni Karim 23 yil davomida nozil qilingan bo'lsa, ilk nozil qilingan oyat karimalar bugun mana xatmi Qur'onda o'qildi. Iqro kalimasi bilan boshlanadi. 5 oyat karima Qur'oni Karimda 2 qator joyni egallagan. Ana shu 2 qator joyni egallagan 5 oyat karimada ilmga taalluqli 6 so'z bor. Ikki qator joyda ilmga taalluqli 6 so'z bor. Tasavvurni qilib olavergin. Ana shu 5 oyat karimaning birinchi so'zi, birinchi kalimasi iqro. Ma'nosi o'qi degan. O'qi degan buyruq bilan Qur'oni Karimni nozil bo'lishi boshlandi. Mana shuning o'zi islom dini ilmga qanday munosabat bildirgan degan savolga javob uchun kifoya qiladi. Shuning uchun bir so'z bilan aytsak, islom bu ilm deydi. Demak, nima qilishimiz kerak ekan? Demak, biz ilm o'rganishimiz kerak ekan. Hamma noxushliklar ana shu jaholatning orqasidan tug'iladi. Ilmsizlikdan kelib chiqadi. Ilmga murojaat qilinsa, o'zi bilmasa, ilmlilardan so'rasa, unda bunday noxush u joyda bunday noxushliklarni biz eshitmaymiz. Odamlar olimlarning, ilmlilarning so'ziga quloq solishni o'rganish kerak. Qani olimlar nima deyapti? Ahli ilmlarda nima gap bor? Ularning so'ziga quloq solinsa, ularning so'zidan yurilsa, qavm hech qachon adashmaydi. Ikkinchi, islom dini qanday din? Islom dini bu poklik din. Mana namoz uchun 5 mahal qo'l oyog'imizni yuvamiz. Yuzimizni yuvamiz. Ba'zi munosabatlar bilan batamom boshdan oxirgacha, boshimizdan oyog'imizgacha g'usl qilishlik farz qilingan. Ba'zi munosabatlarda sunnat qilingan. Bu hissiy poklik, jismoniy poklik. Shu bilan birga kiyimimiz pok bo'lsin. Chunki kiyimimiz pok bo'lmasa, nopok bo'lib qolsa, o'qigan namozimiz namoz bo'lmaydi. Bu namozning shartlaridan. Shu bilan birga joyimiz pok bo'lsin. Agar namoz o'qiyotgan joyimizda nopok narsa bo'lsa, namozimiz namoz emas. Islom hissiy poklikka qanday munosabatda? Batamom atrofingiz pokiza bo'lsin. Kiyimlaringiz ham, yashaydigan joyingiz ham,
Üstünüz hem bedeniniz hem pak olsun. Endi poklanishni shu hissiy poklanishga bog'lab qo'ymasdan, chegaralab qo'ymasdan, balki ma'naviy, botiniy poklanishga ham dinimiz targ'ib qilgan. Ichingiz ham pok bo'lsin. Qalbingiz ham pok bo'lsin. Qalbingizda kina, kudurat, hasad, birovni yomon ko'rish, bunaqa narsalar chiqib ketsin. Islomning talabi shu. Demak, ham zohiriy poklanish, ham botiniy poklanishni masalasini islom dini ko'targan. Faqat ustimiz chiroyli, badanimiz pokiza bo'lgan bilan ish bitmas ekan. Ichimiz ham toza bo'lsin. Ichimiz ham pokiza bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhissalom sahobalar bilan o'tirganlarida hozir jannat ahlidan bir kishi kirib keladi dedilar. Bir sahobiy kirib keldi. İkinci günü hem huddu şu nerse takrarlandı. Üçüncü günü hem huddu şu nerse takrarlandı. Bitti sahabi kirip geliyordular. O kişi Abdullah ibn-i Selam radıyallahu anhu yediler. Bir sahabi kanı bu adamını Peygamberimiz şimdi başarı, cenneti bir başarı verdiler. Neme amelleri tüfeyli. Cenneti hikayen deyip kelip üylerde üç gün mehman oldular. Üç gece gündüz. Ortiqcha ishni ko'rmadilar. El qatori namozga chiqadilar, ibodat qiladilar, yotadigan paytda yotadilar shu. Axiri so'radilar 3 kundan keyin bir bashorat bo'lganida shunday. Sizda men ortiqcha amalni ko'rganim yo'q. Hamma nima amal qilsa o'sha amalni qilar ekansiz. Nima bor o'zi sizda? Yo'q, menda hech narsa yo'q, o'sha ko'rgan narsalaring dedilar. Shunda chiqib ketyotdilar, to'xta, bitta narsa bor. Ha, nima bor? Ko'nglimda, dilimda birovga g'ashlik, birovga adovat yo'q dedilar. Shunda u sahobiy sizni jannatga yetkazgan narsa shu ekan dedilar. Demak, faqat hissiy poklik bilan emas, balki ham ma'naviy, ruhoniy ichimizdagi poklikdan ham bugun harakatda bo'lishimiz kerak ekan. U darajaga yetgan insonlarning holati qanday bo'lib qoladi? Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu büyük sahabilerden. Bir gün pullarını o'g'irlab ketishdi. Adamlar eshitib qolib, o'g'irni duoibat qilishdi. Yaxshi ish emasdi endi. Eshitgan quloq hamma ham shu ishni qiladi. U bo'lsin, bu bo'lsin deydi. Shunda u kishi aytgan ekanlar, mabodo shu odam muhtoj bo'lib olib ketgan bo'lsa, olgan narsasiga Xudo baraka bersin dedi. Mabodo muhtoj emas, o'g'irlik qilishlikka jur'at qilib olib ketgan bo'lsa, boshqa gunoh qilmasin dedilar. Istakni qarang, duoni qarang. Buni kim qiladi? Buni ana shu ichi ham poklanib qolgan inson qiladi. Biz darrov u bu devoramiz. Chunki u kishi mazlum, zulm qilindilar. Mollarni o'g'irlab ketdi. Mazlum odam zulm qilgan odamning duosi qabul. Shunda qarang, yaxshi duo qilyaptilar. Muhtoj bo'lsa baraka bersin. Muhtoj bo'lmasa o'g'li qilgan bo'lsa boshqa gunoh qilmasin dedilar. Islomiyat shu. Islom qanday din? Islom bu axloq din. Islomning birinchi manbasi qaysi? Qur'oni Karim. Oysha onamizdan so'radilar Rasulullohning xulqlari xususida. Kana xulquhul Qur'an. Rasulullohning xulqlari Qur'on edi dedilar. Qur'oni Karimda qancha go'zal xulq bo'lsa, Rasulullohda mujassam edi. Butun hayotlarini Rasululloh ana shunga bag'ishladilar. Innama bu'istu li utammima makarimal axloq. Men go'zal xulqlarni mukammal qilishlik uchun payg'ambar qilib yuborildim dedilar. Nima uchun payg'ambar bo'lib keldingiz degan savolning javobi shu. Insoniyatga go'zal xulqni yetkazish uchun dedilar. Payg'ambarlarning mohiyati shundan iborat. Demak, islom qanday din ekan? Islom axloq dini ekan. Islomda nechta farz bor? Islomning 5ta rukni bor, ha? 5 farz. Birinchisi iymon. Kitoblarni bundoq varoqlasak, iymon faqat go'zal xulqqa targ'ib qiladi.
Men kâne yu'minu billâhi vel yevmil âkhir fel yukrimu dayfahu. Peygamberimiz aleyhisselam kim Allah'a ve ahiret gününe iman getirgen bulsa mehmanını ikram kılsın dediler. Mehmanını hürmetin cayı koysun dediler. Men kâne yu'minu billâhi vel yevmil âkhir fel yuhsin ilâ cârihi. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman getirirse koşnisiye yakışılık kılsın dediler. Peygamberimiz aleyhisselam bu işlerge imanını ortaya koyuyordular. Men kâne yu'minu billâhi vel yevmil âkhir feliyekul hayran ev liyasmut. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman getirgen bolsa yaxşı sözünü gapirsin yoki jim otursun dediler. Gördünüz mü? İslam'ın birinci rükünü iman nima beryapti? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nafsihi. Resulullah dediler, birer tengiz hakiki mumunu kamil bola almaydı. Özüge rava körgen derseni, özüge yaşı körgen derseni, başka bir Müslüman biraderge hem yaşı körmek ünlüce dediler. İmanın takazası, onun talebi şu, özümüzge rava körgen derseni, başkaya rava körsek biz mumumuz. Leysel mu'min, ellezi yeşba' ve caruhu cai'un. O'zining qorni to'q bo'lsa-yu, qo'shnisining qorni och holati yotsa, u mu'min emas dedilar. Ana iymon. Islomning birinchi ruknining talabi nima ekan? Birinchi ruknining talabi go'zal xulq. Ikkinchi rukn, ikkinchi islomning farzi namoz. Namoz nima uchun buyurilgan? Bizlarning o'qigan namozimizga Alloh taolo muhtojmi? Yo'q. Namoz namozxonning xulqini tuzatish uchun buyurilgan. Xulqini tuzatish uchun xizmat qilish kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda Innas solata tanha anil fahshayi val munkar. Namoz fahsh munkar ishlardan qaytarib qo'yadi dedi. Fahsh degani buzuq ish. Munkar degani shariatga xilof bo'lgan ish. Namaz ana shunday ishlardan namozxonni qaytarib qo'yadi. Namaz o'qiydigan odam demak unda ishlarni qilmaydi degan. Agar qilsa u namozi uning namozi haqiqiy namoz emas, surati namoz. Agar namoz o'qib fahsh ishni, buzuq ishni qilsa u odamning namozi surati namoz, joni yo'q namoz hisoblanadi. Chunki uning namozi uni xulqini go'zal qilish uchun xizmat qilish kerak edi. Payg'ambarimiz dedilar: "Man lam tanahu salatuhu anil fahshay wal munkar lam yazdad min Alloh illa bu'da." Kimni namozi buzuq ishlardan qaytarmasa, u qancha namoz o'qisa Alloh taolodan shuncha uzoqlashib ketaveradi dedilar. Qarang. Demak, namozxon odamni xulqi go'zal bo'lishi kerak. Uchinchi rukun zakot. Zakot moldor odam, puli bor odam, dunyosi bor odam, ana shu dunyosidan beva bechoralarning haqqi bor, uni ajratishi ana shu zakot bo'ladi. Arzimagan narsa 40 so'm bo'lsa 1 so'm. Uni sidqidildan shuncha beribdi menga xudoim, shuni bermaymanmi? Deb sidqidildan chiqarib yuborish kerak. Mamnuniyat bilan. Xo'p, zakot beruvchi odamga nima beradi? Xuz min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim biha. Alloh taolo aytadi: "Ularning mollaridan zakotini, sadaqasini olgin. U bilan sen ularni poklaysan" dedi. Zamolidan zakotini bergan odamni moli poklanadi. Shu bilan birga zakot beruvchini axloqi ham poklanadi. Uni baxillikdan poklanadi. Uni xudbinlikdan, o'zini yaxshi ko'rishlikdan poklanadi. Uni qalbini bechoralarga nisbatan muloyim qilib qo'yadi. U boshqalarning dardini ham qalbi bilan sezadigan bo'lib qoladi. Zakot nima uchun ekan? Zakot beruvchining axloqini tuzatish uchun mashru qilingan. 4-rukn roza. Roza ibodati ham shu.
وأن لم يضع قول الزور ولا عمل به فليس لله حاجة في أن يضع طعامه وشرابه. Peygamberimiz dediler, kim roza tutup yolg'on so'zini tashlamasa, Alloh taolo uni yemoq ichmog'ini tashlaganiga muhtoj emas dedilar. Demak, roza tutgan odam yomon xislatlarni tashlashi kerak degan. Yolg'on gapirmasin, g'ibat qilmasin, chaqimchilik qilmasin, birovga tili bilan ozor bermasin, a'zolari ham roza tutsin. Demak, roza, ro'zadorni axloqini nima? Tuzatish uchun, go'zal qilish uchun xizmat qiladigan ibodat. Demak, bu ibodatlarni biz ko'r-ko'rona qilishimiz kerak emas bugun. Uning mag'zini bilishimiz kerak. Unda nima bor? U nima bergan insoniyatga? Unda qanday foydalar bor? Uni bilib amal qilib qo'yish kerak. Islomning 5-chi rukni haj. Hajga borganlar kafanga o'xshagan kiyim kiyadi. Ikkita mato hamma bab barobar. Shohu gado, boy kambag'al, oq ranglisi ham, qora ranglisi ham hammasi bab barobar. Ikkita mato kiyadi. Ularni bir-biridan ajratib bo'lmaydi kimligi. Misoli xuddi mahshargohdagi jam bo'lish. Haj qilgan odam ana shu holatga kiradi. Mahshargohda insoniyat qayta tirilganda xuddi ana shunday tiriladi. Hamma bab barobar. Hamma Alloh taolaning marhamatiga xorizor bo'lib turadi. Arafotda hamma ana shunday bir xil xuddi mahshargohda yig'iladigandek bitta maydonda turadi. U holat insonga insonni o'zini anglatadigan holat. Hamma narsa ham qoldi. Bola-chaqang ham qoldi. Moli dunyong ham qoldi. Obro' e'tiboring ham qoldi. Bitta shu matodasan. U matoni kiyib o'sha holatlarni his qilib kelgan insonni endi xulqi qanday bo'lishi kerak? Hajdan keyin, hajdan avvalgi paytda qiladigan ishlarni endi qilmay qo'yadi. Hajning talabi shu. Shunda ibodati unga ta'sir qilgan bo'ladi. U ibodatda nasibasini olgan bo'ladi. Payg'ambarimiz dedilar: "Man hajja falam yarfus va lam yafsuq raj'aka yawmi waladatuhu ummuhu." Kim haj qilsa, uyat so'zlarni gapirmasa, noshar'iy ishlarni qilmasa, fisqi fasod qilmasa, xuddi onadan tug'ilgan kunidagidek qaytadi. Xuddi onadan tug'ilgani kunida gunohsiz holatga kelganida xuddi ana shunday qaytadi dedilar. Qachon? Axloqini tuzatsa. Axloqini go'zal qilsa. Shuning uchun bir so'z bilan biz islom axloq dinidir dedik. Buni bilish kerak. Islom tinchlik dinidir. Islom tinchlik sevar. Islom degan so'zning o'zi bir ma'nosi tinchlik degan. Islom diniga mansub bo'lgan odamni muslim deyiladi, musulmon deyiladi. Musulmon kim? Payg'ambarimiz dedilar: "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi." Musulmon odam boshqa musulmonlar uning tilidan va qo'lidan salomat bo'lgan odam dedilar. Tili bilan birovga azob bermaydigan, qo'li bilan birovga azor bermaydigan odam musulmon. Demak, bu ba'zi yurtlarda islom nomi bilan noxush ishlarni qilayotgan odamlarda musulmonchilik bor. Yo'q. Ular musulmonchilikdan juda uzoq. Ularning qilayotgan ishlari mutlaqo islomiyatdan emas. Ana bu haqiqatni bugun mo'min musulmon insonlar bilib qo'yish kerak. O'zlarining dini nima ekanligini bilib qo'yish kerak. Payg'ambarimiz alayhissalomning huzurlariga amakilari Abbos bin Abdul Muttolib keldilar. Ya Allohning rasuli, menga o'rgating Alloh taolodan nimani so'rayin. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom sallallohu alayhi afiya. Alloh taolodan afiyat so'rang dedilar. Uni so'rang, buni so'rang demadilar, afiyat so'rang. Afiyatning bir ma'nosi omonlik degan. Omonlik so'rang dedilar.
so'raydigan narsaning omonlikning muhimligini bilyapsiz. Savolning javobi shu bo'ldi. Nimani so'rayman? Omonlik so'ramaydilar. Oradan bir necha kun o'tdi, yana kelganlarida xuddi shunday murojaat qildilar: "Ey Allohning rasuli, o'rgating. Alloh taolodan nimani so'rayman?" Shunda payg'ambarimiz: "Ya Abbas, ya amma rasulillah, sallallohu alayhi fi dunyo va oxira." Ey Abbas, ey Rasulullohning amakilari, Alloh taolodan bu dunyo va oxirat uchun omonlik so'raydilar. Omonlik, tinchlik islomiyatda qanday maqomga ega ekan? Mo'min musulmonlar birinchi so'raydigan narsalari shu. Ularning qiladigan duolari Qur'oni Karimda ta'lim berilgan. Uni hamma biladi. U qaysi duo? Robbana atina fid dunyo hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. Ey Robbimiz, bizlarga bu dunyoda yaxshiliklarni ber va oxiratda ham yaxshiliklarni ber va bizlarni do'zax olovining azobidan saqla. Musulmonlarning qiladigan eng ulug' duolari, Allohning o'rgatgani, ta'lim bergani shu. Ikki dunyoning yaxshiligini so'raydilar. Ikki dunyoning obodligini so'raydilar. Ikki dunyoning yaxshiligi, ikki dunyoning obodligi nima bilan bo'ladi? Tinchlik bilan bo'ladi. Bugun xalqimiz ana shunday ulug' ne'matning guvohi bo'lib hayot kechirmoqda. Bu ne'matni bugun biz shukronasini qilishimiz kerak. Ne'matning shukronasini banda qachon qiladi? Ne'matning ne'mat ekanligini bilsa qiladi. Ne'matning ne'mat ekanligini bilmagan odam shukrni qila olmaydi. Ne'matning ne'mat ekanligini qachon biladi? Ana shu ne'matdan bebahra bo'layotgan xalq odamlarni holini ko'rsa biladi. Ramazonda ham yurtlari notinch. Buni bir tasavvur qiling. Ramazon oyi, Ramazon oyini qanday kirib, qanday o'tganini sezmadi. Ularning holini biz ko'rsak, bu ne'matni, ulug' ne'mat ekanligini bilamiz. Sog' odam kasal odamga qarasin. Ko'zi bor ko'rib turgan odam ko'zi yo'q odamga qarasin. Oyog'i bor yurib turgan odam o'tirib qolgan, yotib qolgan odamga qarasin. Shunda ne'matni qadriga yetadi. Shunda ne'matni ne'mat ekanligini bilib, uning shukronasini qilishlikka o'tadi. Mana shu o'tirishlarimiz ham hammasi ana shu omonlikni, tinchlikni samarasi, mevasi. Agar u bo'lmasa, bu holatni tasavvur qilib bo'lmaydi. Ramazon oyida yurtimizda 1000 dan ortiq xatm bo'ldi. 1000 dan ortiq masjidda xatm Qur'on bo'ldi. Bir tasavvur qiling. Hammasi ana shu omonlik, tinchlikning mevasi. Shuning uchun bu ne'matni Alloh taolo bardavom qilsin. Ko'p so'raymiz. So'raydigan narsalarimizni birinchi qatorda turadigan narsani shu. Tinchlik bo'lsa hamma narsa bo'ladi. Omonlik bo'lsa hamma narsa bo'ladi. La in shakartum la azidannakum. Alloh taolo agar shukr qilsangiz, sizlarga ne'matlarimni albatta ziyoda qilaman dedi. Alloh taolo barchalarimizni shukr qiluvchi bandalar qatorida aylasin. Yana bir bor so'raymiz. Qilgan ibodatlarimizni, tutayotgan ro'zalarimizni Alloh dargohida qabul va maqbul aylasin. Mana 2 kundan keyin hayit kuni, Eidul Fitr, Eid Ramazon kuni. Hazrat Ali karramallohu vajha aytgan ekanlar: "Al-Eidu liman qubila savmuhu va shukira sa'yuhu va ghufira zambuhu." Hayit namozi ro'zasi qabul bo'lgan odam uchun. Qilgan amallariga ajru mukofotlar berilgan odam uchun. Va gunohlari mag'firat qilingan odam uchun debdilar. Alloh taolodan so'raymiz, qilgan ibodatlarimizni, tutgan ro'zalarimizni, xatm Qur'onlarimizni dargohida qabul aylasin. Ajru mukofotlarni Alloh o'zi bersin. Bandamiz kamchiligimiz bor, gunohlarimiz bor. Alloh marhamat nazari bilan qarab, o'zi gunohlarimizni mag'firat etsin. Dunyoga begunoh holatda kelganmiz. Alloh taolo bu ibodatlarni bejiz buyurmagan. U marhamati
Allah'ın rahmeti şayet bendelerin günahlarından paklanıp gitse. Allah Teala'nın huzuruna ana şu bihicalet günahlarımız mağfur bo'lgan holatda yetişmeğimizni Parvardigar barchamizga nasip etsin. Hozir 2-3 oyat Qur'on-i Karimdan tilovat qilib o'tganlarimizning ruhoniyatlariga bag'ishlab inshaalloh duo qilib qo'yamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد پروردگار الله ایام‌لرده بچه‌لرمزدن دعا طلب ده یادکنلر بار همه‌لرنه اوتکن اولوغ‌لرمزنه استاز‌لرمزنه خیش اقربا یقن‌لرمزنه آتان‌لرمزنه روحانیتن بحرمد ایلد همه‌لرنه غریق رحمت شایسته جلد ایلگن خلوص نیت بلن قیین ایبادتلرمز، طاعتلرمز، ختم قرآنلرمز بر حاجانمز هم حاضر ایتی باردلر ختم قرآن قیین اگلر دعا قلب کوین دیدلر همه قلیین ختم قرآن من بو مسجد قلیین اکتا ختم قرآن حاجانمز قلیین ختم قرآنلرن درگاهی ده قبول و مقبول ایلی قلیین ختم قرآن شرافت دن و حرمت دن یرتمزن دایم تیچ همان قلیین سماوی آرازی آفتلردن اوزی پناهی دست رگن mana bunday ulug' kunlarda jamoatga xizmat qilgan Qur'oni Karimni boshidan oxirigacha taroveh namozlarida tilovat qiroat qilib bergan qori ukalarimizga ajru mukofotlarni o'zing nasib etgin. Bunday ukalarimizni, qori ukalarimizni adadini, sifatini ziyoda aylagin. Bizlarni ham zurriyotimizdan ahli ilm, ahli Qur'onlar chiqmoqlarini Parvardigor o'zing nasib etgin. Mamlakatimiz rahbarlarini, xosatan yurtboshimizni, hammalarni doim tinch omon qilgin. Ularga sihat salomatlik bergin. Dillarda nima xayrli niyatlar bo'lsa, xayrli niyatlarga o'zing muvaffaq aylagin. Robbana atina fid dunyo hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين